Xo'p, barchangiz galangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, Lacetti bilan musofirga, boshqa viloyatlarga, xullas qo'yingki, uzoq yo'lga qatnaydigan akalarimiz diqqatiga sizlarga eng zo'r varianti Lacetti'ni puliga avtomat epika avtomashinamiz. Xullas, holatlari idealni zo'r. Olaman deganlar, marhamat aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Hozir sizlarga avtomashinani to'liq qilib ma'lumotlarini berib o'tamiz. Xullas, avtomashina Buxoro shahriga turibdi. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Qani videoga marhamat. Aziz obunachilar, mana epik avtomashinamiz sotiladi. Holatlari idealni mana sizlarga atrofdan bir ko'rsatib o'taman. Ana undan keyin esa motor qismi, salon qismlarini ko'rsatamiz. Diskalariga e'tibor beramiz. Diskalari sakatsiz o'zi radnoye, balonlari yangi. Shu izolyatsiya bo'lmagan. Luklari bor avtomashinamizda. Oynalari knopkada. Xo'p. Salonlariga e'tibor beramiz. Salonlarimiz kojada. Xo'p, korobka avtomat, audio sistemalari bor. Avtomashinamizning rul qismlari. Hozir orqa salonlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Polik tashalgan o'zini zavodskoy kojasiga. Orqa o'rindiqqa odam o'tirmagan xuddi. Xo'p. Mana avtomashinamizning umumiy ko'rinishi. Xo'p. Yukxonamiz. Bu tomonda mana propan gaz balonimiz. Yukxonaga e'tibor beringlar, yukxona ham idealni. Xo'p. Ostki qismini ko'rsating deganlar bo'lsa mana. Mashinamizning ostki qismlari. Hech ikkilanmasdan bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Mashina ko'z munchoqchaday. Mana. Balonlari yangi. Xo'p. Motor xonasini ko'rsatib o'taman sizlarga e'tiborlaringizga. Xo'p. Mana. Propan 4-inch pokolenya. Rullari gidravlika, o'zini radnoy motorida. Mana. Mana oldindan motor qismi. Ostki qismlari. Xo'p, aka yili 2000. 9-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, aka ishlab chiqarilgan yili 2009, to'g'rimi? To'g'ri. Yurgan yo'li nechta? 200 000 kilometr halol yurgan yo'li. Kraskalari qanaqa buni? Birta orqa kriloda mana shu tomonda bor. O'ng tomon, shofir tomon orqa kriloda kraskasi bor. Narxi nechi bo'lindi buni aka? 8900 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Aytilish narxi 8400 dollar, yana kelishiladi aka, to'g'rimi? Holati ideal, kamchilik yo'q. Bemalol ustalarini ketirib, tekshirib olishlari mumkin. To'g'rimi aka? Ko'ngil urmasa, mashinani olmasliklari mumkin. Ustani ketirasiz, usta ko'radi, tekshiradi, mashina yaxshi ekan, olsak bo'ladi degandan keyin savdosini qilsangiz bo'ladi azizlar. Telefon nomeringizni ayting. 90 080 80 81 88. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar azizlar. Avtomashina Buxoro viloyati, Buxoro shahri markazida turibdi azizlar. Egalaridan so'raganlar diqqatiga.